darsimiz davom etadi oltinchi dars yigirma to'rtinchi mavzu genetika va inson salomatligi inson salomatligini saqlash va mustahkamlash irsiy kasalliklarni oldini olishda genetika fanining tarmog'i odam genetikasi muhim o'rin tutadi odam homo sapiens turiga mansub bo'lib biologik nazariyalarga ko'ra u organik olamning tarkibiy qismi va uzoq davom etgan evolyutsiya jarayoni mahsulidir shu sababli tirik organizmlarga qo'llaniladigan umumbiologik qonuniyatlar odam irsiyatini o'rganishda qo'llaniladi insonning shakllanishida uning organik olam shajarasini yuqori pog'onasini egallashiga umumgenetik omillar bilan bir qatorda ijtimoiy omillar ham katta ahamiyatga ega bo'lgan odam genetikasini o'rganishda genetikaning duragaylash metodini qo'llab bo'lmaydi oilada farzandlar sonining kamligi belgi va xossalarning irsiylanishining xilma xilligini aniqlash imkonini bermaydi va shu sababli ham odam irsiyatini geneologik sitogenetik immunologik biokimyoviy va populyatsion statistik metodlar yordamida o'rganiladi odam genetikasi inson salomatligini mustahkamlashda amaliy ahamiyatga ega odamdagi irsiyat va o'zgaruvchanlik qonuniyatlarini molekula hujayra organizm va populyatsiya darajasida o'rganib belgi xususiyatlarining normal va patologik holatidagi irsiylanishi va o'zgarishining qonuniyatlarini kashf etadi odam genetikasining so'nggi yillarda qo'lga kiritgan yutuqlari irsiyatning molekulyar tuzilishi mutatsiya va ular oqibatida kelib chiqadigan irsiy kasalliklarni o'rganish imkonini beradi irsiy kasalliklar irsiy axborotni saqlash avloddan avlodga o'tkazish jarayonining buzilishi oqibatida kelib chiqadi va nasldan naslga o'tadi barcha tirik organizmlar kabi odam irsiyatida ham mutatsion o'zgaruvchanlik ro'y berib ular odam organizmi va hayotiy jarayonlariga ta'sir ko'rsatgan ta'siriga ko'ra foydali zararli neytral letal hamda yarim letal turlarga ajratiladi keyingi yillarda o'rta yoshdagi odamlarning yetmish foizida tasodifiy irsiy o'zgaruvchanlik ya'ni mutatsiyalarning ko'p uchrashi aniqlangan mazkur mutatsiyalar jiddiy irsiy o'zgaruvchanlik va inson hayoti davomiyligini cheklovchi shuningdek hayot va ish faoliyatiga salmoqli ta'sir ko'rsatadigan kasalliklarni vujudga keltiradi bugungi kundagi asosiy muammolardan biri inson genofondini saqlash orqali salomatlikni mustahkamlash sanaladi odamni irsiyatini o'rganishdagi metodlardan o'rganib chiqamiz shajara metodi yoki geneologik metoddan odamning normal va kasallik belgi xususiyatlarini sabablarini o'rganish maqsadida mumkin qadar ko'proq avlodlarning nasl nasabi haqida ma'lumot to'plash tahlil qilishda foydalaniladi shajara metodi yordamida insonning ko'pgina belgilari jumladan gen kasalliklarini nasldan naslga o'tish qonuniyatlarini aniqlash mumkin bo'ladi shajara tuzish metodi yordamida odamdagi qobiliyat iste'dod va boshqa fazilatlarning rivojlanishi irsiy omillarga bog'liq ekanligini aniqlangan masalan musiqaga matematikaga bo'lgan iste'dod va qobiliyatlar ham mana shu metod yordamida o'rganilgan shajara metodini o'ziga xos simvollari bor ramziy belgilari bor buni darsligimizni bir yuz o'n birinchi betidan yaxshilab o'rganib olasizlar grigor mendel qonunlariga muvofiq odamlarda nasldan naslga o'tadigan belgilarning bir nechtasi quyida misol tariqasida keltirib o'tilgan buni 112 betdagi jadval e, orqali ko'rib olasizlar qisqacha e, aytib ketaman dominant belgilarni o'zini jingalak soch sochlarning erta to'kilishi e, malla bo'lmagan soch qo'y ko'zlik sepkinlarning bo'lishligi pakanalik polidaktiliyalar bular dominant genlar hisoblanadi ko'pgina re, e, kasalliklar retsessiv holda nasldan naslga o'tishi aynan shu geneologik usul yordamida aniqlangan xususan qandli diabet tug'makarlik gemofliya hamda shizofreniyaning ba ba'zi formalari shular jumlasidandir geneologiya usuli eng universal oddiy qulay usuli bo'lib belgining bir nechta avlodlarda irsiylanishini aniqlashga asoslangandir shajara tuzishda ma'lumotlar yig'ish shajara tuzish shajarani tahlil qilish xulosa yozish kabi bosqichlar amalga oshiriladi ma'lumotlar to'plashda so'rab sur surishtirish anketa to'ldirish va tibbiy ko'rikdan o'tkazish ishlari olib boriladi proband hamda sibizlar haqida ma'lumot beriladi proband bu avlodlar shajarasi shajarasi aniqlanishi kerak bo'lgan shaxs hisoblansa endi bu odamning aka uka yoki opa singillari sibislari deb ataladi biz shajara e, yordamida har xil kasalliklarni o'rganib ketamiz autooholda dominant tipda irsiylanadigan kasalliklar bularga soch kasalliklar yoki belgilar bularga sochning jingalakligi ko'zning qoraligi miopiya kasalligi braxidaktiliya kasalligi polidaktiliya hamda rezus omilning irsiylanishi dominant tipda irsiylanadi avutasoma holda lekin retsessiv tipda irsiylanadigan kasalliklar yoki belgilarni aytib o'tamiz albinizm chapaqaylik ko'kko'zlik silliq soch fenilketonuriya hamda rezus omil va bundan tashqari birinchi qon guruhi retsissiv hisoblanadi qolgan ikkinchi uchinchi to'rtinchi qon guruhlari autosoma dominant tipda ilauvchi belgilar x xromosomaga birikkan dominant genlarning irsiylanishi bular qandsiz diabetda d vitamini bilan davolanmaydigan raxitda ikkinchi tishining yo'q bo'lishligida hamda tish emalining qo'ng'ir bo'lishi mana shu belgilar x xromosomadagi dominant genga bog'liqdir x xromosomadagi retsessiv genga bog'liq bo'lgan irsiylanishga gemofliiya daltonizm hamda shapko'rlik yoki namozshomko'rlik misol bo'ladi endi igrik jinsiy xromosomaga birikkan holda irsiylanishga gipertrixoz hamda ixtiyoz kasalliklari sitoplazmatik irsiylanishga esa mitoxondriya xloroplas va plazmida genlariga bog'liq bo'lib odamda ko'rish nervoatrofiyasi mitaxondrial sitopatiya kabi kasalliklar sitoplazmatik irsiylanishga xosdir faqat onadan farzandlarga o'tadi bu irsiylanish o'g'illarda ham qizlarda ham bir xilda kuzatilaveradi navbatdagi usulimiz sitogenetik usul sitogenetik usul so'nggi yillarda judayam katta ahamiyat kasb etdi u odamda uchraydigan irsiy kasalliklarni sabablarini tushunib olish uchun ko'pgina materiallar yig'ib beradi bu usul odam xromosomalar to'plamidagi ko'rinadigan darajadagi o'zgarishlarni o'rganish imkonini yaratib beradi xromosoma va genom mutatsiyalari sitogenetik yo'l bilan aniqlanadi so'nggi yillarda har qanday odamning xromosoma tuzilishi va sonini unga ziyon yetkazmasdan oson va tez o'rganishga imkon beradigan yangi usullar o'rganib chiqilgan masalan odamda qonidagi qon leykositlarini ajratib olasiz va o'ttiz yetti gradusda alohida muhitda o'stirilsa ulardagi xromosomalari soni va tuzilishi ko'rinib turadigan preparatlar tayyorlash mumkin bo'ladi keyinchalik odam xromosomalarini alohida bo'yoqlar bilan bo'yash usullari ishlab chiqildi bular xromosomalar sonini sanash hisoblab ko'rishdan tashqari ayrim xromosomalardagi ancha nozik o'zgarishlarni ham o'rganishga imkoniyat beradi navbatdagi usulimiz egizaklar usuli egizaklar usuli belgilarning egizaklarda rivojlanib borishini o'rganishdan iboratdir egizaklar ikki xil toifada bo'ladi bitta tuxumdan rivojlanadigan va har xil tuxumlardan rivojlanadigan egizaklar bitta tuxumdan rivojlanadigan egizaklar bir jinsli va bir biriga hayron qoral, qoral, qolarli darajada o'xshash bo'ladi kechirasizlar chunki ular bir xildagi genetikga egadir va ular o'rtasidagi tafovutlar esa faqat tashqi muhit ta'siridagina ro'y berishi mumkin har xil tuxumdan rivojlangan egizaklar aka uka yoki opa singillardek bir xil yoki har xil jinsli bo'lishi ham mumkin bo'ladi navbatdagi usulimiz immunologik usul zamonaviy metodlardan biri bo'lib u qon guruhlari va rezus omilning irsiylanishini o'rganish asosida yuzaga kelgandir hozirda odam immun tizimining irsiylanish xillarini o'rganishda qo'llanib kelinadi bu tadqiqotlar tufayli oilani rejalashtirish va rezus muammo sababli homila nobud bo'lishini oldini olish mumkin organlar va to'qimalar transplantatsiyasi uchun donorlarni tanlashda ham mazkur metoddan foydalaniladi biokimyoviy metod odamda uchraydigan juda ko'p patologik holatlar moddalar almashinuvining normal borishida har xil o'zgarishlar yuzaga kelishiga bog'liq bo'ladi va buning tegishli biokimyoviy usullar bilan aniqlash mumkindir bu usul yordamida qandli diabet kasalligini sabablari o'rganiladi bu kasallik meda osti bezining odatdagi faoliyatini buzilishiga bog'liqdir bu Bo bez qonga insulin garmonini kam ajratadi natijada qonda qandning miqdori ko'payib odam organizmida moddalar almashinuvida jiddiy o'zgarishlar ro'y beradi mana shu joyda tahlil ta, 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 qilib ketamiz qandli diabetni nasldan naslga o'tishi shajara metodi orqali aniqlangan lekin uning kelib chiqish sabablari biokimyoviy usul yordamida aniqlanadi va oxirgi usulimiz populyatsion Stat statistik metod bu metod genetikaning eng muhim usullaridan biri hisoblanadi populyatsiyada u yoki bu allellarning tashuvchilar soni ya'ni ə, va turli genotiplarning foizlardagi nisbati genofon strukturasini aniqlab beriladi bir Bə ming to'qqiz yuz sakkizinchi yilda matematik hardiy hamda nemis olimi vaynberglar hozirdagi hardiy vaynberg qonuni deb ataladigan formulani ishlab chiqishdi bu qonunga muvofiq populyatsiyadagi genotiplarning nisbatini hisoblab topish mumkindir bitta genetip vakillari masalan resessiv gomazgota holatidagi genotip sonini bilgan holda boshqa vakillarining masalan geterozgota yoki gomozgota dominant holdagilarini hisoblab topsa bo'ladi bu metod yordamida populyatsiyaning genetik stru strukturasi aniqlanadi ya'ni normal va patologiyasi bo'lgan genlarning nisbati hisoblab chiqiladi bu formula ideal populyatsiya uchun ishlab chiqilgan bo'lib undagi ko'rsatkichlardan faqatgina cheklanishlar mutatsion jarayonining yo'nalishi u yoki bu guruhlarning yashovchanligini aniqlash populyatsiyalarning kelajagini oldindan bashorat qilish imkonini beradi odam irsiyatini o'rganish metodlari organizmdagi belgilarning irsiylanish tiplari haqidagi muayyan xulosa chiqarish imkoniyatini beradi odam genetikasi ulkan amaliy ahamiyatga ega odam belgi va xususiyatlarining normal va patologik holatdagi irsiylanishi va o'zgarishining qonuniyatlarini kashf etadi odam genetikasi odamdagi irsiyat va o'zgaruvchanlik qonunlarini molekula hujayra va organizm hamda populyatsiya darajalarida o'rganadi darsimiz shu yerda o'z nihoyasiga yetadi darslikni albatta darslikni eshitibgina qolmasdan o'qib ok chiqish esinglardan chiqmasin rahmat hammaga sog' bo'linglar